Assalomu alaykum azizlar. Kanalimga xush kelibsiz. Bugun yuz terisidagi dog'larni yo'qotishga yordam beradigan bir retseptni tayyorlab ko'rsataman. Buni biz kartoshka va limon yordamida tayyorlaymiz. Bu retsept ajinlarni kamaytirishga ham yordam beradi. Agar sizning yuzingizda quyoshdan tushgan dog'lar bo'lsa va tug'ruqdan tushgan dog'lar bo'lsa ham, shularni ham yo'qotishga yordam beradi. Bu retsept uchun limonning po'stidan foydalanamiz. Ozgina limon po'stini qirg'ichdan chiqazib olishimiz kerak bo'ladi. Bu retseptimiz uchun limonning po'stidan bizga 1 osh qoshiq yetarli bo'ladi. Mendagi mayda choy qoshiq, ammo ko'rganingizdek to'la u. Ko'pchilik yuzida tushgan dog'larni yo'qota olmayapman deb aytishadi, ammo shu retseptdan foydalanib ko'rishingizni tavsiya qilaman. Bu retsept uchun bizga yana glitserin ham kerak bo'ladi. Siz glitserinni xohlagan aptekalardan, ya'ni dorixonalardan topishingiz mumkin. 1 choy qoshiq yetarli bo'ladi. Glitserin va limon po'stini yaxshilab aralashtiramiz va buni biz 1 soatga olib qo'yamiz. 1 soat o'tgandan keyin biz bunga limon sharbatini solishimiz kerak bo'ladi. Azizlar, shu o'rinda aytib o'tmoqchiman. Albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ysangiz, kanalimizda chiqadigan yangi videolar sizga borib turadi. Bizga ushbu retsept uchun 1 choy qoshiq limon sharbati kerak bo'ladi. Limon sharbatini ham solamiz va yaxshilab aralashtirib olgach, uni biz filtrlab olishimiz kerak bo'ladi. Biz bu aralashmani suvini siqib olishimiz kerak bo'ladi. Mana azizlar, suvini chiqazib oldik. Ko'rganingizdek ozgina suv chiqdi. Endi biz bunga yana bir ingredientni qo'shishimiz kerak bo'ladi. Bu oddiy soda, pishiriq sodasidan ozgina bir chimdimgina solishimiz kerak bo'ladi. Uni solganimizda aralashmamiz ko'pirib boshlaydi, ammo 10-15 soniyalarda to'xtaydi. Sodadan bu aralashmamizga ko'p miqdorda solib yubormang. Retseptimiz deyarli tayyor bo'lib qoldi. Bizga faqat ozgina kartoshka bo'lagi kerak bo'ladi. Biz kartoshka bo'lagi yordamida yuz terimizga ushbu niqobni surtishimiz kerak bo'ladi va albatta biz uni yuzimizga surtish uchun qulaylashtirib olishimiz kerak. Mana ko'rganingizdek, mana dog'larni ketkazish uchun niqobimiz tayyor bo'lib qoldi. Siz mana bu kartoshkamizni mana shunday botirib olgan holatda yuz teringizga dumaloq harakatlar bilan surtishingiz kerak bo'ladi. Dog'larni yo'qotish uchun ushbu niqobni siz haftada bir marta qilishingiz kerak bo'ladi. Agar yuz teringizda dog'lar ko'p bo'lsa, haftada 2 marotaba qilishingiz ham mumkin. Kartoshka bo'lagini aralashmamizga botiramiz va yuz terimizga aylana harakatlar bilan ishqalab surtamiz. Kartoshka qurib qolganidan keyin aralashmamizga yana kartoshka bo'lagini botirib olib, yana surtishda davom etamiz. 5 daqiqa kutamiz surtib bo'lgandan keyin. 5 daqiqadan so'ng yana ikkinchi qatlamni yuzimizga surtishimiz kerak bo'ladi. Ikkinchi qatlamni surtib, keyin uni qurishini kuting va yuvib tashlang. Azizlar, yuz teringizni quyosh nurlaridan saqlash uchun doimo yuzingizga SPF kremlar surtib yurishni unutmang.